Отношения, которые складываются между Узбекистаном и Россией, Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Efirda axborot. Albatta, mazkur esdalik nishonining ta'sis etilishi mustaqillik yillarida tizimiga axborot texnologiyalari va dasturiy mahsulotlarni joriy qilish Do'stlik va madaniyat festivali boshlanib, u urf-odatlar, qadriyat 2016-yil Respublika investitsiya dasturiga muvofiq Yillik hisobda iqtisodiy rivojlanish sur'ati 1% ga qisqargan. Bu holat eksport ko'rsatkichi Braziliya davlati mezbonlik qiladigan mazkur nufuzli bellashuv Карима больницага түшүп калды, анан эмнеси эмне дегенде. Жок, тартып калсынчы. Кайдасыңар? Телевизордон айтышпай элеби? Каждый год ошо сентябрга жакын ошондой слухтар болот да. Ну, вообще там Каримов ошондой болду, аарып жатып калды. Каждый год ошондой слухтар болот да. Kapital rekonstruksiyadan chiqarildi yoki yangidan qurildi. Yaxshi xabarlar hamisha sizga hamrohlik qilsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.